mening ikki turmush o'rtog'im bor ikkisini ham qonuniy yo'l bilan o'zimga bog'liq holda janubiy koreyaga chaqirtirishim mumkinmi qiziq savol ba'zi davlatlarda qonunan bu narsaga ruxsat berilmagan lekin shunga qaramasdan fuqarolik nikohlari ham uchrab turadi tabiiyki lekin ayrim davlatlarda de, qonunan birdan ortiq ayolga uylanish mumkin degan narsa belgilab qo'yilgan joylari bor lekin bir narsani unutmasligimiz kerakki bu holatda koreya vizasi haqida savol ketyapti demak koreya immigratsiyasini akademiyasida o'qigan paytimizda ma'ruza o'qiyotgan domla shu aynan shu haqida savol bergan edi masalan degan arab davlatlaridan bittasida to'rttagacha ayolga uylanish qonuniy hisoblanadi shu paytda oila a'zosini ya'ni turmush o'rtog'ini olib kelmoqchi bo'lsa bir vaqtni o'zida birdan ortiq ayolni turmush o'rtog'i vizasi bilan olib kelsa bo'ladimi yo'qmi deb shu savolni o'rtaga qo'ygan shunda hamma o'zini fikrini aytgan shu domla aytganki ayrim davlatlarda bu narsa qonuniy bo'lishi mumkin lekin viza koreya vizasi haqida gap ketayotganligi uchun va koreyada qonunan faqat bitta ayolga uylanish mumkinligi va unga ruxsat berilganligi sababli bitta ayolni olib kela olaydi deb aytilgan shuning uchun turmush o'rtog'ini chaqirayotganda keyin koreyaga birga olib kelayotgan paytda shu narsani hisobga olish kerakki qonunan nikohdan o'tgan faqat bitta ayolni taklif qilish mumkin bo'ladi immigratsiya hamda viza masalalari yuzasidan savollaringiz bo'lsa bizga yo'llang huquqshunos yordamida javob berishga harakat qilamiz fikrlaringizni izohda qoldiring videoni do'stlaringiz bilan albatta ulashing key advokat ruknining navbatdagi sonlarida qiynoqli qiziqarli savollarga muhim hamda foydali javoblarni berib boramiz ko'rishguncha salomat bo'ling